Eng kuchli hujumchilarning asosiy sifatlaridan biri qulayroq vaziyat chiqdimi, zarba beradi. Bu boshqa yo'nalishlarda ham ishlaydigan formula, deylik, oliy ta'lim muassasasi tanlovida siz uchun qulay sharoit ko'ryapsizmi? Albatta topshiring. Hozir bu aktual mavzu, tanishlar univer tanlashda maslahat so'rashyapti. Bugun shu savolga javob topishga harakat qilamiz, do'stlar. Udea Universityning Open Day tadbiridaman. Mana zo'r variant. Tushuntiraman. Coventry universiteti diplomi, 4 yillik 100% grantda o'qish imkoniyati va bunga faqatgina IELTS 6 bilan ham hujjat topshirib erishish mumkin. Yana bir muhim jihati, o'qish Toshkentda bo'ladi. Bitirgandan keyin esa Britaniya diplomini olish imkoniyati bor. Demak, shu yerning o'zida o'qib, xalqaro darajada ta'lim olasiz. Shuningdek, talabalar o'qish davomida pulli stajirovka o'tash imkoniyatiga ham ega. Bu esa hozirdanoq tajriba yig'ish degani. Universitet tanlayotgan bo'lsangiz, UDAga kelib, tanishib, imkoniyatingizni sinab ko'ring.